Tamom bo'ldik. Voy! Baribir eplolmaydi-yu. Uyingiz uzoqdami, bog'liklar? Bardoshingiz yetmaydi. Ishga kirishamiz. Men yutaman, yutaman. Men yutaman. Ketaman. Qayoqqa ketasan? Tayyorlan. Diqqat! Olg'a! Buni qarang, u tamom bo'ldi. Tito uni topib olganida tirik edimi?